Gatseli, manga o'xshab aziyat ishlatib, bunaqa tagiga oladigan qilib qo'ymanglar. Men hozir boshqa uslubni ko'rdim internetda. Sizlar bilan hozir tozalab ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda ham уже kir bo'lib ketgan. Hozir sizlar bilan granit qozonni tozalashni ko'ramiz. Bizga oddiy uyimizda ishlatadigan gelimiz kerak. Gelga o'sha har doim uyda ishlatadigan sodani solamiz, keyin uksus qo'shamiz, uni yaxshilab aralashtiramiz. Shunaqa ko'payadi. Granit qozonni yaxshilab qizdiramiz, boyagi massani solib, yaxshilab gubkani qattim joyida ishqalaymiz. Rezultatni ko'rsanglar bo'ladi. Вообще zo'r olmayman, lekin mana chetida chirklari hammasi ketdi. Endi bu tagini уже aziletni kuydirib qo'yganman deyman. Lekin вообще zo'r. Aziletdan ko'ra ancha qulaylar ham hech narsa qilmaydi. Toza bo'larkan. Sinab ko'ringlar sizlar ham. Uyimizda idish tovoqlarni ham yuvib ko'rdim. Qaranglar qanaqa yaltirab chiqdi. Orada gazlarimni ham yuvib oldim. O'sha boyagi gelda ko'rib turganinglardek вообще toza bo'ldi. Hech qanaqa aziletsiz uyinglarni, qo'linglarni yomon qilmasdan bemalol tozalab olsanglar bo'ladi.